Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugun ingliz tilidan birinchi darsimizni boshlaymiz. Diqqat bilan doskaga qarang. Bugungi mavzuyimiz Lesson 1, birinchi dars have got, has got, bor bo'lmoq, ega bo'lmoq iboralari. There is, there are, bor bo'lmoq iborasi hozirgi zamonda ishlatiladi va in, on, under predloglari. Predloglar hisoblanadi. Diqqat bilan qaraymiz. Have got va has got iborasi bor bo'lmoq, ega bo'lmoq mazmunida hozirgi zamonda qo'llaniladi. Ammo boshqa ma'nolarda ham kelishi mumkin. Ko'plab ma'nolarda keladi, lekin asosiy ma'nosi bor bo'lmoq va ega bo'lmoq hisoblanadi. Keyingi iboramiz, birikmamiz mana zere zere birikmasi. Sanaladigan birlikdagi otlar oldidan zeris, sanalmaydigan otlar oldidan zeris, sanaladigan ko'plikdagi otlar oldidan zera qo'llaniladi va bor deb tarjima qilinadi. Qayerdadir nimadir bor mazmunida. Undan tashqari predloglarimizni ko'rib chiqamiz. In predlogi asosan ichida mazmunida keladi, on predlogi asosan ustida mazmunida keladi, under predlogi asosan tagida, ostida ma'nosida keladi. Hurmatli kuzatib boruvchilar, o'quvchilar, darslarni tushuntirayotgan joylarimni videoni qayta-qayta qo'yish orqali iltimos qoidalarni yozib boringlar. Endi doskaga e'tibor beramiz. Birinchi o'rinda have got bo'yicha ko'ramiz mavzuni. E'tibor berasiz, I, we, you, they. I, we, you, they'dan keyin asosan have got ishlatiladi. Have got a car. Misol. He, she, it'dan keyin esa he, she, it yoki ali. Ulardan keyin esa has got ishlatiladi. Demak, uchinchi shaxs birlikda he, she, it'dan keyin doim has got ishlatilarkan, I birinchi shaxs birlikda va ko'plikda have got qo'llanilarkan, diqqat bilan qaraymiz. I have got a car, we have got a car, you have got a car, they have got a car. They have got a car, menda ularda mashina bor. I have got a car, menda mashina bor. He has got a pen, unda ruchka bor. She has got a pen, unda ruchka bor. It has got a pen, unda ruchka bor. Ali has got a pen, alida ruchka bor. Hurmatli o'quvchilar, endi buning negativ, inkor shaklini kuzatamiz. Inkor shakli qanday yasaladi? Masalan, senda mashina yo'q desak, you have not got a car bo'ladi, ya'ni senda mashina yo'q. Buni qisqa shakli ham bor, misol uchun you haven't got a car bo'ladi, senda mashina yo'q. Endi so'roq shaklida have yo has egalar oldiga o'tamiz. Masalan, senda mashina bormi desak, have you got a car bo'ladi, senda mashina bormi? Qisqa javob har desak yes, I have bo'ladi. Yo'q desak no, I haven't bo'ladi. Agar yo'q desak, e'tibor bering. Endi has-ga misol ko'ramiz. Has got-ga misol uchun unda ruchka bor. He has got a pen. Unda ruchka bor. Unda ruchka yo'q desak, he hasn't got a pen bo'ladi. Savol qilamiz, unga ruchka bormi? Has he got a pen? Unda ruchka bormi? Qisqa javob har desa yes, he has. Yo'q desakchi? No, he hasn't bo'ladi. Agar yo'q deydigan bo'lsak. Qisqa javob shakli xuddi shunaqa yasaladi. Demak, I use oldidan have, he said oldidan has ni qo'ysak, so'roq shakli hosil bo'lar ekan. Endi o'quvchilar, zeri zeraga e'tibor beramiz. Zeri zera iborasi. Misol uchun there is a car in the street.
Kuchada bitta mashina bor. Demak, zero qo'llay olmaymiz, chunki a car sanaladigan birlikdagi ot hisoblanadi. Kuchada mashina yo'q desak, there is not a car in the street bo'ladi. Demak, kuchada mashina yo'q. So'rovda is oldingan, is yoki are oldinga chiqadi. Is Is there a car in the street? Ko'chada mashina bormi? Qisqa javob ha desak, yes there is bo'ladi. Yo'q desak-chi? No there isn't bo'ladi. Agar yo'q deydigan bo'lsak, no there isn't bo'ladi. Endi zeraga misol ko'ramiz. Zera sanaladigan ko'plikdagi otlar oldidan ishlatiladi, bor ma'nosini beradi. Misol uchun zera to students in the room. Zera to students in the room. Xonada ikkita talaba bor. Shuni negativ shakli, misol uchun there aren't two students in the room desak bo'ladi. Xonada ikkita talaba yo'q. So'roq shaklida are oldinga chiqadi. Are there two students in the room? Xonada ikkita talaba bormi? Qisqa javob shakli ha desak yes, there bo'ladi. Yo'q desak no, there aren't bo'ladi. Yo'q desak no, there aren't bo'ladi. E'tibor beramiz. Keyingi mavzuyimiz mana in, on va and predloglari. Demak, yana bir bor takrorlaymiz. In ichida, on ustida va and tagida ma'nosida keladi. Eslab qo'ying, yozib qo'ying. In ichida, on ustida va and tagida ma'nosida keladi. Endi example ko'ramiz, misol ko'ramiz. Masalan, it is in the cupboard. It is in the cupboard. U idish javonning ichida. Misol uchun, kosani nazarda tutyapmiz. He is on the table. He is on the table. U stolning ustida. Demak, stol ustida o'tirgan yoki turgan holatda bo'lishi mumkin. On ustida ma'nosida kelyapti. In esa ichida. Keyingi example. Lola is under the bed. Lola is under the bed. Lola kravatning tagida. And ma'nosi ko'ryapsiz, tagida ma'nosida qo'llanilyapti. Sog' bo'ling, omon bo'ling, ingliz tilini o'rganing. Goodbye, see you next time. Let's start. Qani boshlaymiz. Bugungi mavzuyimiz have got. Bugungi mavzuyimiz have got. E'tibor berasiz, ekranga qarang. Starter about us, biz haqimizda have got, bor bo'lmoq. Menda bor deyishingiz mumkin. There is, zera iboralari ham bor bo'lmoq ma'nosini beradi. Keyingi nimamiz prepositions of place, joy predloglari. Birinchi o'rinda bugungi mavzuyimiz have got bo'lganligi sababli have got haqida gaplashamiz. Today we are going to talk about have got. Have got ingliz tilidan o'zbek tiliga tarjima qilganda bor bo'lmoq, ega bo'lmoq deb tarjima qilinadi. Ammo have got